Salom do'stlar, bugun sizlarga Maftuning men filmi orqali barchamizga tanish marhum aktyor San'at Devonovni hayoti va ijodi haqidagi ma'lumotlarni berib o'tamiz. Aktyor San'at Devonov 1932-yil 9-may kuni Xorazm viloyatining Xonqa tumanida tavallud topgan. Bu aktyorning onasi aktrisa bo'lgani uchun u teatr sahnasida tug'ilgan. Shu sabab unga San'at deb ism qo'yishgan. Aktyorning bolaligi juda og'ir o'tgan. Uni 7 yoshligida ota-onasi ajrashib ketadi va u onasi bilan birga qoladi. Uning onasi farzandlarini boqishga qiynalgani uchun San'at Devonovni mehribonlik uyiga berishga majbur bo'ladi. Oradan 4 yil o'tib, ya'ni u 11 yosh bo'lganda, onasi uni yana o'z qaramog'iga oladi. San'at Devonov 12 yoshdan boshlab onasi bilan teatrda ishlay boshlagan. Keyinroq oilasiga yordam berish uchun ko'chada ukasi bilan birga suv sotgan va yog' zavodida ishlagan. Bundan tashqari u doirani yaxshi chalgani bois Komiljon Otaniyozov hamda Kommuna Ismoilova kabi san'atkorlar bilan to'ylarga borib yurgan. San'at Devonov 1969-yilda Toshkent davlat san'at oliygohiga o'qishga kiradi va u yerni 1973-yilda tamomlaydi. O'qishni tugatgach, u o'z faoliyatini Xorazm teatrida boshlagan. U ushbu teatrda aktyor va rejissor sifatida ishlagan. Bundan tashqari San'at Devonov faoliyat davomida Xorazm teatrida, Kinoaktyor studiyasida, shuningdek Abror Hidoyatov va Hamza nomidagi Milliy akademik drama teatrlarida rahbar sifatida ham ishlagan. Bu aktyor xalqimizga Maftuning men filmidagi oshiq yigit obrazi orqali yaxshi tanish bo'lib, u bundan tashqari faoliyat davomida yana o'nlab film va 100dan oshiq spektakllarda ishtirok etgan. Aktyorning shaxsiy hayoti haqida. San'at Devonov 1950-yilda Rozaxon ismli ayolga uylangan. Ular 7 nafar farzandli bo'lishgan. San'at Devonov san'atkor sifatidagi faoliyat orqali 1976-yilda O'zbekiston xalq artisti unvoni va 2001-yilda Mehnat Shuhrati ordeni bilan taqdirlangan. Bu aktyor 2016-yil 27-aprel kuni 84 yoshda Xorazm viloyatida vafot etgan. Do'stlar, odatdagiday rolikka bo'lgan o'z munosabatingizni izohlarda yozib qoldirishni unutmang.